Hozir majburiyatdan musofir yurtlarga ketayotgan erkaklar ko'p bilamiz va ular shu bilan ish bilan sho'ng'ib ketadi-da, ayolidan xabar ham olmaydi, telefon ham qilmaydi. Xullas, ayolini o'zini fantaziyalari bo'ladi. Erim kim bilandir yuribdi degan, uylanib oldi degan. Shunaqa natijaga olib kelyaptiki, mehr ololmayotgan ayollar уже mehrga muhtojmi, buni qayerdandir boshqa yoqdan qidirishni boshlaydi. Boshqa erkak bilan peripiska qiladi, xiyonat qilishni boshlaydi. Bu yerda balansni saqlash erkaklarning vazifasi nimadan iborat? Xo'p, mana shu xotiningiz bolalaringizga, qaynota ota-onangizga qarab o'tiribdimi? Hozir video vizitlar ko'payib ketgan. Hozir zamonaviy hayotda yashayapmiz. Bir kunda bir marta bo'lsa ham telefon qilib, "Masan yaxshi ko'raman, meni kutgin" deb unga qanaqadir emotsional iliq so'zlarni aytganda, ayol ham mana shu erkakdan mehrini qondirib oladi-da, уже boshqa naleva направо qilmaydi. Shu uchun ham erkaklar ishlagani ketdimi, ayoliga mehr berish kerakligini, moddiy tomondan yordam berish kerakligini birinchi o'rinda unutmasin. O'shanda oilalar ham tinch bo'ladi.